endi esa biz qolgan odamlarni ro'yxatdan o'tkazish to'g'risida ma'lumot beramiz то есть birinchi podпискаni qildik biz birinchi o'zimizni darajamizga tegimizdan yozdirdik qolgan odamlarni esa zanjir sifatida ketma ketlikda yozdirishimiz kerak итак uh, mana bunday parol uh, va login beberdi bizga sistema boyagi videoda ko'rdingiz birinchi videoda то что biz o'zimiz ro'yxatdan o'tkazdik sistema bizga sms jo'natdi sms orqali biz havolaga bosib shaxsiy kabinetga kirib parol qo'ydik endi mana shu uh, nargiza shadimetov degan odam ro'yxatdan o'tkazdik ularni mana bunday uh, loginlarni ya'ni maslahatchi raqamlarini сохранить qilishimiz kerak yoki daftarga yozib qo'yishimiz kerak yoki mana bunday uh, копировать qilishimiz kerak копирovaть qilganimizdan keyin biz boyagi ilovaga yana kiramiz yana mana bu yerda keyingi poдпискаmiz keyingi ro'yxatdan o'tkazgan odamimizni ma'lumotlarini terib oxirida уже mana bu yerda ikkinchi tugmani bosib o'sha boyagi birinchi odamimizni maslahatchi raqamini terishimiz kerak mana bunday terganimizda bizda уже ko'rib turganingizdek nargiza shadimetova chiqdi тос mana shu odamni tagidan tashlamoqchi bo'lganim uchun biz bu funksiyani tanlaymiz agar siz birinchisini qoldirsangiz to hamma odam sizni birinchi darajangizga tushadi bu noto'g'ri bunaqa ishlash qiynalib ketasiz hamma vetkalarni rivojlantirish odamni ketma ketlikdan e, har birini ketma ketidan bo'lishi kerak har bir odam bir birini ketma ketidan bo'lishi kerak shuning uchun bu yerga maslahatchi raqamini terasiz в ручной yoki mana bunday e, saqlab qo'yib terasiz и e mana nargiza shadimetovani tagidan tushadi va yana bitta oxirgi narsa aytmoqchi bo'lganim siz e, birinchi padpiskani yozdirib aktivatsiya qilmasangiz uni tagidan odam tashlayolmaysiz shuning uchun обязательно birinchi подпискаni mana nar, nargiza shadimedovadan nargiza shadimedovani ro'yxatdan o'tkazganimizdan keyin biz sms orqali aktivatsiya qildik raqamlarni shuning uchun hozir ro'yxatdan olaman agar aktivatsiya qilmasak bizda qizil bo'lib chiqadi mana bu yerda и sí, mana bu o'ng qo'lda ko'rsangiz savol belgisi bor savol belgisiga so no, borsangiz u yerda qizil rangda bo'ladida <inaudible> savol belgisiga borsangiz u yerda nargiza shadimetova blokda спонсор заблоки deb chiqadi homiy blokda deb yoziladi bu degani siz birinchi podpiskangizni birinchi yozilgan odamingizni aktivatsiya qilmadingiz raqamini shuning uchun birinchi podpiskani aktivatsiya qilasiz va keyin ikkinchi odamingizni mana shunday ro'yxatdan o'tkazasiz uchinchi odamingizni o'tazayotgan ikkinchi odamni ro'yxatdan o'tgan raqamini terasiz va shunaqa shunday tarzda siz ketma ketlikda zanjir sifatida odamlarni yozdirib kimni ketidan tashlamoqchi bo'lsangiz mana shunday raqamini kiritishingiz kerak